Hozir yozning so'nggi oyi, tog'li hududlarda dam olish ayni avj pallada. Albatta. Ammo hordiq chiqaraman deb katta pulga chuv tushish holatlari ham uchrayotgan achinarli hol. Bunday holatlar aksariyat hollarda ijtimoiy tarmoqlar orqali berilayotgan e'lonlar bilan bog'liq bo'lib qolmoqda. Xususan olix.uz elektron bozorda berilgan e'lon bo'yicha oson va qulay narxda dala hovlini ijaraga olmoqchi bo'lgan 100 dan ortiq kishi firibgarda aldanib qoldi. 200 milyon so'mdan ziyod pulni osongina o'zlashtirgan huquqbuzar Ichki ishlar vazirligi kiberxavfsizlik markazi va Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari hamkorligida qo'lga olindi. Maqsuda Shirinboyeva tafsilotlar bilan. Toshkent viloyati va poytaxtimizning bir qancha tumanlaridagi ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga vaqtinchalik dala hovli, ya'ni dacha ijaraga olish uchun elektron to'lovni amalga oshirib aldanib qolgan fuqarolardan arizalar kelib tushadi. Ushbu murojaatlarga asoslanib Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atiladi. Ichki ishlar vazirligi kiberxavfsizlik markazi va Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbirda firibgar qo'lga olindi. Ushbu jinoiy faoliyatni amalga oshirayotgan shaxs Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida yashovchi Jinoyat kodeksining 131-moddasi, ya'ni fohishxona tashkil etish va qo'shmachilik qilish uchun qilish bilan muqaddam sudlangan fuqaro ekanligi aniqlanib, Toshkent shahri hududida yashiringan joyida ushlanib qo'lga olindi. Ushbu fuqaro tomonidan 100 dan ortiq fuqarolarning 500 mingdan 3 milliongacha bo'lgan pul mablag'lari ularning ishonchiga kirib aldab olingan. Firibgar Olixus elektron bozorining e'lonlar sahifasiga arzon narxlarda dala hovlilarni ijaraga berishini aytib, o'zining telefon raqamini joylashtiradi. Jabrlanuvchilar bilan faqat Telegram kanali orqali gaplashadi. Murojaat qilgan xaridorlarga o'zini har safar har xil ism bilan tanishtiradi va boshlang'ich to'lovni amalga oshirish lozimligini aytadi. Jabrlanuvchilar shundan so'ng turli miqdordagi mablag'larni firibgarning plastik kartasiga o'tkazib berishadi. Kelishilgan vaqtda fuqarolar o'zining oila a'zolari bilan Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida, ya'ni e'londa ko'rsatilgan xonadonga borgan vaqtda firibgar telefon raqamini o'chirib qo'yadi. Fuqarolar ushbu xonadonga kirgan vaqtida bu haqiqiy egasi chiqib, hech qanday e'lon bo'yicha unga murojaat qilinmaganligini, pul to'lovlari amalga oshirilmaganligini aytadi. Shunga o'xshagan holatlar juda ham ko'p. Ushbu firibgar shu yo'li bilan ko'plab fuqarolarni aldab kelayotganligi tergov harakatlari davomida aniqlanyapti. Ma'lum bo'lishicha firibgarning bank plastik kartasiga 4-5 oy davomida 200 million so'mdan ortiq pul kelib tushgan. Xolislar ishtirokida ushbu shaxsning yonida chiqqan barcha buyumlar birma-bir ko'zdan kechirildi. Ya'ni telefon apparati ko'zdan kechirilganda, ushbu telefon apparatining ichki qismida internet saytiga e'loniga joylashtirilgan barcha reklama vositalari mavjudligi, bank plastik kartasi ko'zdan kechirilganda, uning ichida 20 millionga yaqin bo'lgan pul mablag'lari hozirgi holatda mavjudligi va o'tgan davr, ya'ni jinoyatlarni sodir qilish vaqtida davr mobaynida 200 milliondan ortiq bo'lgan pul mablag'larini noqonuniy yo'l bilan jabrlanuvchining pullarini o'zlashtirganligi va aynan ushbu karta orqali uni naqdlashtirgan, pul o'tkazma ko'rinishida o'tkazganligi aniqlandi. Ayni paytda firibgar koronavirus infeksiyasi bilan kasallangani aniqlanib, zudlik bilan tegishli tartibda izolyatsiyaga olindi. Kimda kim ekranda ko'ringan telefon raqam orqali aldangan bo'lsa, Ichki ishlar vazirligining 1102 yoki 102 raqamiga murojaat qilishi mumkin. Maqsuda Shirinboyeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar.